chiptasiz. Bu so'zda bir inson taqdiri va uning yo'l kechmishi bor. Shunday qahramonning ekrandagi qiyofasini yaratish 27 yil avval Niderlandiyalik kinorejissyor Ben van Lisshoutni qiziqtirib qo'ygan edi. Rejissyor o'z qahramonini izlab Qoraqalpog'istonning Mo'ynoq shahriga kelgan. Bu tashrif tasodifiy emasdi. Orol farzandi, yozuvchi O'rozboy Abdurahmonov qalamiga mansub bir esse Yevropalik rejissyor uchun chorlov bo'lgan edi go'yo. Qisqasi, 1996-yilda Niderlandiyalik kinoijodkorlar tomonidan chiptasiz filmi suratga olindi. Film voqealari Mo'ynoq va Niderlandiyada bo'lib o'tadi. Mana korabl bor. Lavar sizga aytayapman-da. Urushga qatnashgan Qora dengizda. Film Orol dengizi fojiasining insonlar taqdirida qoldirgan achchiq izlari haqida hikoya qiladi. Qurib borayotgan orol odamlar qalbidan kelajakka umidni ham o'g'irlagandek edi. Aslida ham eng dahshatli fojia insonlarning ertangi kun yo'lidan mahrum bo'lishdek qo'rquv ichra qolishlari edi. Xuddi chiptasiz yo'lovchilar kabi. Bunu yazganımız 90'lı yılı bahar aylarında şu özden özü bir hayalga kep ketti. Şu Amerika'ya baralmagan bala degen bir kichkine esse bir 3-4 kağızlık yazıldı. Onu ya men nimadan Murat Abdullayev degen dostumuz bar edi Edebiyat Sanat gazetesi. Şu koymadı da bir telefondan anca oldu bir hiç narsa bermadin dep şunu yazıp şu paytdagi nimadan faks деген нәрселерді енді шығып отырған уақытта шуны бір әмәлләп жөнеттік. Ташкентке жөнеттік. Бір қарасам, оша газетаның соңғы бетінде тола беріпті де. 95-ші жылдары шу голландтардан хат келе бастады. Шундай жазған нәрсеңіз бар екен, шуны кино қыламыз деп. Тәкліп нима? Әмәлден Олар бітті құрық емес екен. Олар ұша Голливудтың ғаяны олар алып шыққан қарақалпақ адамның, шу аралдан шыққан адамның, шу адашып, ол бешара қолында Огонек деген журналының мұхавасы бар, цветнойды. Қолында шу, мәне шу Американы деп нымақылатты, ұша Есенің өзі де шындай. Ленинградқа барсаям бұл, билетсіз кетәтті, без билетні пассажир десек, оны түшінмәді. Америкалық, оларға, голландцыларға билетсіз елаушы дегенді, шыптасыз елаушы дегенді түшіндір алмадық. Олар да болмас екенде ондай адам. Шыптасыз елаушы болмас екенде. Лекін, Мен язғанда шундай еді, шиптасыз жолаушы. Filmda bosh rolni o'zbek kinosining yorqin qiyofasi Behzod Muhammad Karimov mahorat bilan ijro etgan. Niderlandiyalik aktyorlar bilan birga Lola Eltoyeva, Shomurat Otamuratov kabi o'zbek va qoraqalpoq aktyorlarini ham asosiy rollarda ko'ramiz. Bulbullar tirib qoladi. Мен ақымда да фильм. Бір
Çünkü alakası var adam sıfatında. Açı mümkün. Şimdi bu benim uyga kaytkan fersantım dayı bopturdu. Bu gitedi o boy, ballar armiyaya baradı, başka yakka baradı. Benim derdim kaytdı. Ushbu film oradan 27 yil o'tgach xuddi o'z qahramoni O'rozboy kabi uyiga, vataniga qaytdi. O'rozboy, dada, o'zim aylanay sendan, dada. Filmni tasvirga olish jarayonlari muhrlangan fotosuratlar taniqli aktyorlarimizning olis yoshlik yillari, ikki mamlakat kino namoyandalarining ijodiy hamjihatligi haqida so'zlaydi. Taniqli aktyorlar qatorida musiqa bilim yurti talabasi 21 yoshli Gulnor Alijonova ham rol ijro etgan. Film uning taqdirida alohida o'rin tutadi. O'zgacha aytganda, chiptasiz film Gulnor Alijonova kelajagi uchun omadli chipta bo'lgan desak yanglishmaymiz. Yozgi ta'tillar bo'lgan, birinchi kurs talabasiman, Nukus shahridagi musiqali kollejda birinchi kurs talabasiman shu paytlari. Lekin uydaman, shu ta'tilda uydan Qo'ratdaman. Uyimiz Qo'ratda. Kutilmagan paytda bitta o'sha ertalab o'sha yoz shunaqa avgust oyi bitta qo'shni bolamiz eshigimizni taqillatdi. Keyin ochsak, Gulnora opa sizga bitta mashinada odamlar kelishdi dedi. Men aytdim, nima bo'ldi, nima bo'ldi? Hamma opalarim bor, singillarim bor, dadam bor yonimizda endi uydamiz hammamiz. Keyin chiqsam, katta mashina turibdi. Shunaqangi syomochnaya gruppa o'sha, lekin men uchun ko'rmagan odamlarim hammasi qo'lida fotoapparatlari bor. Shunaqangi operatorlar hammasi gaudali gaudali endi odamlar, erkaklar orasida ayollar ham bor. Bittasi o'sha rus ayoli perevodchisi endi tarjima qiladigan. O'sha boshladi endi sizni bizga o'sha uchilishidan taklif qilishdi, o'sha kinoga tushishga. Endi proba degan narsa bor aktyorlar uchun. Shunga chaqiramiz, Nukusga sizni chaqiryapti dedi. Keyin endi menga bu juda ham bir qorong'i narsada, bu hech qachon kinoga tushib ko'rmaganman, lekin kino yaxshi ko'raman. Hammasi endi rasmga tushirdi o'sha yerda yurganimni, o'tirganimni hammasi tashqarida uyga kirmadi. O'sha qo'shni bolalar hammasi o'rib olgan, hammasi o'sha bolanchalarni ham rasmga olyapti. Hammasi hayron, nima bo'lyapti, nima bo'lyapti? Keyin xullas o'sha kuni Nukus shahriga yo'l oldik o'sha syomochna gruppa bilan. O'sha yerda уже o'zimizga uchilishida proba bo'lgan. Proba boshlangan. Keyin ular sizni o'tdingiz dedi, o'sha kinoga olamiz dedi. Ertakka tushgandek bo'ldim-da. Dunyoga yildi bir gül ünse amuşağıslarına. Mo'ynoqqa kelib, o'sha yerda tanishganman o'zimni kinodagi akam bilan. Kinodagi shu akamni o'rtog'i bilan. O'sha dadam bilan, kinodagi dadam bilan tanishganman. O'zimizni Qoraqalpoq xalq artisti. Shamara tog'a degan o'zim dadamga ham o'xshab ketadi. Mening qizimman, sahroyi xalqim. Bekzod akam bilan o'sha o'zim akamim juda ham o'xshash desam bo'ladi. Rejissyor pa aktyorim degan Ashot degan odam bo'lgan.
judayam shunaqangi yaxshi inson. Hozir endi vafot etgan. Yo'la. O'sha odam har kuni syomkadan keyin bir o'tirib, bir hammamiz bir gaplashib, choy ichib o'tiradigan paytlarimiz ko'p bo'lgan. Bir oy mobaynda o'sha Ashot degan rejissyorimiz o'sha davrada o'sha odam menga aytganlar, biza xudo biladi, balkim bizani mana Gulnara aktrisamiz, balkim opera ashulachisi bo'ladi deb o'sha paytlar menga aytganlar. Hamma o'shida qo'shilishib hammasi bo'lish kerak, Toshkentda o'qish kerak, konservatoriyaga kirish kerak, Navoiy teatrida ishlash kerak deb o'sha paytlar aytgan. Lekin men uchun bu bo'lmaydigan narsaga o'xshardi. Ertakka o'xshagan narsada. O'sha so'zlarni esimga olsam, o'sha hayotim balki bular o'sha odam ko'rganga o'xshayapti-da endi. Yaxshi niyati bo'lgan ekan-da niyat. Akasi ketayotgan sahna jo'nab ketayotgan. O'sha Gollandiyaga ketayotgan sahnasi. O'zim akam jo'nab ketayotganday bo'lganda, xuddi o'zimni akam bir uzoq joylarga ketayotganday bo'ldi. Ko'zlarimni yoshlarim kelgan o'sha paytlari. Ham onaga o'xshab gapiradi, ham opa, ham singil. Odamga o'xshab javob ber, O'rozboy. O'rozboy. O'sha kinoni ko'rganimda baribir o'sha nimaga holatga qaytganman-da yoshligim. Qizim ikkalamiz ko'rganmiz, qizim "Oyi, bu sizmi?" deb menga. "Man" deb. Ovozlarimda ham "Oy, ovozingiz boshqacha, ovozingiz boshqacha" deb. To'g'ri. Ko'rib bir o'zimga kela olmaganman ko'rib. Bir shunaqa qayjon bo'lgan, shunaqangi birinchi marta ko'rishman. Men uchun bir bitta hujjatli kinoga o'xshagan kino men uchun. Ko'rganimda unaqada hammasiga ishonib ko'ryapman-da. Ha, shunaqa bo'lgan, ha shunaqa paytlar bo'lgan deb. Hayotimning parchasini tushirganga o'xshayapti. 5-6 marta ko'rdim, uyda ko'ryapman. Yo'qayapti. Har ko'rganimda ko'zimga yosh keladi. Dadam bor. Xo'sh, aman bo'l bizdan qolding bozata. Qolding bozata. Shatrash kuyligimda gulga sirdilar, yana sirdilar. Barsang salim de kelsin g'aribi
27 yıl evvel haligi müzika bilim yurtiga xuddi shunaqa singlimni qidirib kelardim filmda. Hozir singlim bilim yurtini bitirib, mana hozir Alisher Navoiy nomli opera va balet akademik teatrida mehnat faoliyatini olib borayotgan ekan. Hozir yana ko'rgani keldim. Aydınım. Салей. Мой дорогой. Как ты? Хорошо. Выглядишь хорошо. Юр, кеттик бу жерден. Биз таки я жүдө эм курсамыз сиз көрүшкө. Мен мана курду шунда. Мен билмеген экенмин сени бетти Ташкентте иштеп Якында ошо фильм чыккандан кийин Abazaga Rajabov ko'rib qolib, "Ey, bizani artistkamiz-ku." deb qoldidik, keyin. Rahmat Abazaga. Endi undan keyin un telefon bo'lsa bering, ulanaylik deb keyin ulandik-da. Bilmagan ekanman-da shuncha yil. Mana endi Amerikada yurdim, boshqa bo'ldi. Safarlarda o'sha o'zimizni mana filmda qahramonimizni taqdiri qanaqa bo'lgan bo'lsa, meniki ham o'shanga o'xshab ketdi. O'sha. Borib endi o'sha filmda qahramonimiz Amerikaga borishni orzu qilib yuradi-yu. Toshkentga kelganimda men rostanamni sizni qidirganman. Eshitganman, teatrda ishlaydi. Keyin o'sha Toshkentda yo'qligingizni bilib, o'sha lekin Lola Yiltoyeva bilan ko'rishdik biz. Gaplashdik, ko'rishdik. Metroda tasodifan ko'rishib qoldik-a. Tasodifan ko'rishib qoldik metroda. Juda ham qiziq bo'lgan. Qo'lim ushlaganman metroda. Bu endi haligi kommersiy film emas, jangari film emas, fantastika emas. Hayotiy bir film. Buni o'zini tomoshabini bo'ladi. Bu endi avtorskiy film deymiz-u hozir. Avtorskiy film. Buni o'zini tomoshabinlari bor. Misol uchun o'sha rahmatli Shuhrat Abbosov ko'rgan ekanlar shu filmni rosa maqtagan edilar. Yoqqanmi ekan? Ha. Kinoni yaxshi to'g'ri tushunadigan ustalariga yoqqan. Rosa maqtaganlar. Bir marta rahmatli Obid Asomov keldi, bir osh bo'ladi-yu bizda to'yladi. Shu oshda ko'rishib qoldik-da, uzoqdan Nizod deb keldi-da, "Men sizni dedi Fransiyada ko'rib qoldim" dedi. Ve shu Fransiyaga borishgan ekan bular gastrolga. Ko'pchilik guruh bo'lib borilgan. Qanaqadir davlat tadbiri bo'lganmi, festival bo'lganmi? Borishibdi-da, endi gostinitsaga joylashib, mehmonxonaga shu yuvinishxonasiga televizor qo'yib yuvinishxonasiga kirib ketibdi-da. Keyin kirib ketgandan keyin bundoq qarasa o'zbekcha ashula eshitilayotganmish. Yor-yor. Pianino chalib kimdir aytayotganmish. Endi bular katta guruh bo'lib borgan-ku, qo'shiqchilar, anaqa musiqachilar, sozandalar. Kimdir joylashib olib, mana shu mehmonxonani o'zida qo'shnilardan pianino topib olib, ashulasini boshlab yuboribdimi? Deb o'ylabdi-da, keyin chiqsa o'zini xonasidan eshitilayotganmish. Qarasa televizorda bo'layotganmish. Lekin televizorda mana shu ketayotganmish-da film. Da endi Fransiyada Parijga kirib, Parijda mehmonxonaga kirib televizorni qo'ysa, o'zbekcha ashula ketayotdi-da. O'shanda hali xursand bo'lib aytib bergan edi. Men juda xursand bo'ldim hozir. O'sha mana bu
madaniyat va ma'rifat kanalini ijodkorlari bizlarni ko'rishtirgani, mana shu filmni shu xalqimizga ko'rsatmoqchi bo'lganini eshitib juda xursand bo'ldim. Seni ko'rib xursand bo'ldim. Men ham xursandman juda ham. Shomayapman. Amerika? Ah, no. No, Holland. Rotterdam. Rejissyor ham juda aqlli, kuchli rejissyor edi-yu. Ben. Keyin o'sha haligi tasvirchimiz ham, operatorimiz Oskar olgan operatorlardan edi. Esingda bo'lsa, o'sha Ben rejissyorimiz yetardi-yu. Ularda Gollandiyada suv dengiz sathidan pastda joylashgan Gollandiyani o'sha hududi. Ularda xavf agar kattaroq bir sal dengizda toshqin bo'ladigan bo'lsa, Gollandiyani butun bosib qo'yishi mumkin. U suvni ko'pligidan muammo ularda. Keyin u ko'rib qopdi-da shu qattadir o'qib qolganmi deb butun bir boshli dengiz qurgan. Dengiz deylardi-ku endi, o'zi ko'l bo'lsa ham Orol dengizi deylar. Dengiz qurgan o'sha suvni yo'qligidan bitta muammo. O'sha ikkita muammoni dan kelib chiqib, mana ulagan ekan-da. Kema dengizga tushdimi? Nega? Esing joyidami? O'rozboyga suv kerak. Qiz minayim. Oh-ho-ho. Esimda yo'q-ya. Oh-ho-ho dardingdan, oh-ho-ho yaringdan, qiz minayim, yar minayim. Oh-ho-ho dardingdan, oh-ho-ho ko'zingdan, qiz minayim, yar minayim. Cho'ldan qurib qolgan oroldan Yevropaga, sivilizatsiyaga keldi degan narsani ko'rsatish uchun nima kirsa kechqurun anuli pianino chalib o'tiribdi, bo'lish kerak edi-da syujet bo'yicha. Endi aktrisamiz pianino chalishni bilmaydi. Men endi shu tanaffus bo'ldi deguncha pianinoga o'tirib ting'ir-ting'ir qilardim. Ting'ir-ting'ir qilib, orasida shu ashulalarni aytib de endi shu rejissyor uni eshitib ana qilib yurar ekan-da, kuzatib yurar ekan. Oxir syomka tugagandan keyin menga keldi, o'sha ashulang bor-ku dedi. Mamma dedi. Chalib etib turarding-ku dedi. Shuni etkin yozib olaylik dedi. Filmga qo'ymoqchiman dedi. Yo'q dedim. Maytim men professional darajada emasman desam, aynan dedi. O'sha havaskor odam o'zi xirgoy qilayotganday bo'lishi kerak menga dedi. Lekin borib o'sha yerda yozib oldik studiyada, alohida muzikasini o'zini chalib yozdik, keyin qo'shig'i bilan yozdik. Men endi uncha ishonqiramagan edim. Bu qo'shig'ini qo'yadi deb. Qarasam qo'yibdi filmga. Yana uni ustiga o'sha muzikasi leitmotiv sifatida ketyapti. Mashin o'ynagan filmlarimda bitta mashinada o'zim qo'shiq aytganman, yana o'zim chalganman. Ot buldum deb yo
chiptasiz filmi suratga olinganidan ko'p yillar o'tib, ilk marta Madaniyat va Ma'rifat telekanalida namoyish etilmoqda. Niderlandiyalik kinoijodkorlar nigohida tabiat va inson qismati, vatan hissi aks etgan film. Marhamat, tomosha qiling.